Xohlasang 2700 dan olasan. Joningiz 8000 omon. minusidan. Ey, Yana kelyapti 100 talik, kelayotgan videosini ham qo'yib berasiz, xudo xohlasa, vaqt Xudo bo'lib qolsa. xohlasa. Bu qo'chqorlar yengil yengil. Mana yana 200 topib ketadimi? Ha. 100 ta kelyapti, yana 200 topganmizda. Bular yengil yengil, xudo Puli bo'shashga puli bo'shashga ishlaymiz, ishlaymiz, ha. xudo xohlasa. Birinchi paytda mana tugatmasdan ikkinchi paytda o'zi kelishni boshladi. Ha. Aytdim, hozir kelyapti, mana 200 ta dedim, mana 200 ta keldi, xudo xohlasa. Mana ikkita esizida keldi. Ikkita esingizda keldi. Mana birinchi esini tushirishni boshladi mana. E, joningiz Hozir ikkinchisini omon. boshlaymiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Omon, klientlar ham tayyor mana. Klientlar ham Hamma tayyor. sheydi. Va xudo xohlasa bugun tugatamiz. Bugun tugatamiz. Aytdim, Ha? yana 100 topib qo'yamiz, yana 100 ta kelyapti. Kechki paytga 100 tani ham qo'yamiz, xudo xohlasa. Telefon qilishaversin. Telefon qilsa ish bitiramiz. Hech E, nima gap qilmaydi. yo'q. Akalar, aloqaga chiqaversa, biz video съёмка larimizni xudo xohlasa mana montaj qilib, mana shu video съёмка mizdan keyin to'la ma'lumotlarni joylaymiz. Mana прямой Rossiyadan ham kuzatishyapti mana. Xudo xohlasa, akalar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Kanalga obuna bo'linglar. Eldor akamizlar o'zi mana yetib keldi. Tushirishni boshladik, akalar. Baqo Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek o'z kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha har doimgidek оптом chilar arzonchilik qilgan qishloq Saroyda mana shunaqa qo'chqor sog'liqlarni zo'rini olib kelib, xalqimizga arzon tarqatayotgan. Bugungi kunda ham sizlar uchun, qadrli obunachilarimiz, maxsus video съёмка bo'ladi, akalar. Puli arzonidan, zo'ridan, xudo xohlasa, sizlarga ilinishda davom etaveramiz. Biz Eldorbek akamiz bilan suhbatimizni olib Assalomu alaykum, Ozodbek. Keldingiz, Charchab sana qolmang, ma'lumot, sog'liklaringiz. xudoga shukur. Sekin qo'ylarni zo'rlardan keldi. Xudo Gap xohlasa 2 kun oldin qo'ydik. Tugadi, yana yangi partiya olib keldik, xudo xohlasa. Joningiz Yana omon. kelyapti 100 talik, kelayotgan videosini ham qo'yib berasiz, xudo xohlasa, Ha, vaqt xudo bo'lib qolsa. xohlasa. Bu qo'chqorlar yengil yengil. Mana yana 200 topib ketadimi? Ha. 100 ta kelyapti, yana 200 topganmizda. Bular yengil yengil, xudo Puli bo'shashga puli bo'shashga ishlaymiz, ishlaymiz, ha. xudo xohlasa. Demak, tushunarli. Puli bo'shashga, qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, ishlashda davom etaveramiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqqan odamni ishini bitkazamiz. Bugunga 3 partiya qo'yamiz dedingizmi, Ha, aka? 3 partiya. 3 partiya. Qisqa lo'nda ma'noli video съёмка bo'ladi, akalar. Maksimal oxirigacha kuzating. Sizni zeriktirib qo'ymaydigan video съёмка qilishga harakat qilamiz. Bugunga 3 partiya ekan, birinchi partiyamizda nechta beydi? 20 ta qo'chqor. 20 ta qo'chqor variant. Ha. Holatlari xudo xohlasa yaxshi. Yemoq ichmog'i zo'r a? Yemoq ichmog'i bir hafta sinab olishadi, Bir xotirjam. hafta, xudo xohlasa, akalar, garantiya sinovlari mavjud. Xonadoningizga borgandan keyin xotirjam sinab olaverasiz. Yosh oyligi qanaqa bularniki? Bular 5 oylik atrofida. 5 oylik atrofiga, Ha. xudo xohlasa, bularda yosh oyliklari berilaveradi. Bo'y basti ham zo'r ekan. Ha, 65 plus, endi 70 ham bor, endi 65 ga olisholsin xotirjam. Ha, bo'yda muammo yo'q. Ha, bo'yida muammo yo'q, xudo xohlasa. Pulini eshitib bo'yini so'rashmaydi, bor. Yo'q, ey. Akalar, xudo xohlasa, narxiga meni juda qiziqtirishyapti-yu, lekin boshqa ma'lumotlarni beray. Narxi sizlarga ham qiziq bo'lib tursin, akalar. Mana qo'chqorlar, ko'rib turibsiz, ozib ketgan murrak surraga, yo'tal po'tal kasal kusal yo'q. Xotirjam xonadoningizga borgandan keyin bir hafta sinamog'ini berishadi akalarimiz. Bemalol sinab olaverasizlar. Xudo xohlasa, aka, yetkazib berishi bular. Qayergacha bo'ladi? Samarqandgacha. Бесплатно. Бесплатно holatda Samarqand. Bitta ikkita olsachi. Bitta ikkita olsa ham Toshkentga yetkazib beramiz. Hop. Lekin 5 ta olsa Samarqandga yetkazib beramiz. Eng kami 5 ta olishadigan bo'lsa, demak, Samarqandgacha ham yetkazib olib borib berilaveradi, aka. Ha, yetkazib olib borib beramiz, xudo Joningiz xohlasa. omon bo'lsin. Bular narx navosini qancha qo'yamiz, aka? Bular narx navosini xudo aytma, pul bo'shashga 4 million, 3 million 400 dan, 3 million 400 dan bir joyga olsang yetkazib olib borib beramiz 3 million Samarqandga. 400 dan. 12 viloyatga. Ha, Kami bor. o'tib beramiz, sayrim telefon qilsa. Shayda. Yo Yo, telefon qilsin. Shayda. Ozodbek, mana telefon qilsa aytaman, qo'yib pulini bo'shashga qo'yib beryapsiz o'zi asli. Gap yo'q. Umuringiz uzoq bo'lsin. Mayli, mana 100 mingni yana tashlab beraman. 3 million 300 mingdan 12 viloyatga. 3 million 300 ming so'mdan, xudo xohlasa, доставка xizmatini qilib yetkazib olib borib beriladi, akalar. Qo'ylarni holati zo'r. Akalar, yeb ichib turibdi, oxirida kallasini ko'targisi kelmaydi ya bularni. Aka, bo'lsa bo'lsa, obunachilarga bo'lsin. Bugun bitta narx yoraylikmi, aka? Hey, Keling. xudo xohlasa. Qani? Ozodbek Yana bitta asli. Kamini qilib. Yo'q, bundan ham tushib beraymi? Ya, o'shani so'rayapman kamini, aka. Ozodbek, o'zi 3 million 300 ming 65 bo'yi. Plyusda. Zo'r. Bunaqalarda 3 million 700, 3 million 600 aytman, pulni Mayli. bo'shatgan сразу qo'yib yuboradi. Bugun bo'lsa bo'lsa, obunachilarga bo'lsin. Ziyon qilmasangiz bo'ldi. Pulini bo'shatsin, xudo xohlasa, aka. 3 million 200 dan berasiz. Joningiz omon. Samarqandgacha yetkazib olib Ey, beramiz. gap yo'q, mana 3 million, akalar, 200 ming so'mdan Samarqandgacha доставка xizmati. 20 tani oldim desin, 12 viloyatga qilib beraman. Haydab olsachi o'ntasini? O'sha narxda ketaveradi. Оптом narxda. Оптом narxda ketaveradi. Ey, gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, оптом narxda ketaveradi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqqan odamni ishini bitkazib yuboramiz, qadrli obunachilarimiz. Kelib ko'raman deganlarga lokatsiya tashlab beriladi, akalar. Bitta gapda, qo'ya olishni bilmayapsizmi? Qo'yni qorniga qarang. Mana shunaqa chiqqan bo'lsa olavering, xudo xohlasa baraka topaverasiz, xudo xohlasa. Mana buni qarang, Qonni o'sha yeb ichar zo'rlig'idan chiqadi-da. Ye, bo'lmasamchi. Akalar, telefon qilaverasiz, biz endi navbatda keyingi partiyamizga sekin bersak ham bo'laveradi. Birodarlar, keyingi partiyamiz bu ikkinchi partiyamiz bo'ladi, xudo xohlasa. Ikkinchi partiyamizga ham, akalar, ko'rib turibsizlar. Sovliqda suluvlaridan. Zo'ridan ekan bular, Ha, ha? sovliq zo'rlari bor. E gap. Hali men manoni olaman deb ajratolmaydi, emas, почти bir xilda. E gap. Ammo yaltiragan. Badavoshi zo'r. Toza kashtan deganlaridan bu. E gap yo'q. Badavoshi, akalar, yaxshi. Ozib ketgan burisi, kam dumba yoki shalpilari yo'q ekan, xudo xohlasa. Yo'q, unaqalari yo'q. Dumba ekan, ha? Bularda, aka, yosh oyligi qanaqa? 6 oylikka yaqin to'qlik o'tib qolgan qo'zilar. O'tib qoladigan. Ha, 5 oylik plyuslarda beryapmiz. O'zi 6 oyga yaqin qo'zilar. E gap yo'q. 5 oylik plyusda bemalol qo'chqor qo'shsa bo'laveradigan holatga xotirjam. yetib qoladi kuziga borib, aka. Ha, avgust boshiga xotirjam qo'shaveradi. Avgust boshiga bor. E gap yo'q. O'ylashmay Qo'shqorlari ham qo'shishadi. zo'r. Xudo xohlasa turishlariga, akalar, gap yo'q bular. Qulog'i uzilgan. Aka, bularda yetkazib berishi ham Samarqandgacha bo'ladimi? Bo'ladi. Bu son nechta edi o'zi? 10 ta. 10 tani 10 10 tani bir yerga oldim desin, Samarqandgacha yetkazib boramiz, xudo xohlasa. Aka, yoshini aytdik bular. Bu endi nechaga berib yuboramiz endi? 65 plyusga olishsin. Aytdim, men bo'ydan ancha tortishmayman. Gap yo'q. 65 ga olishsa, endi 65 deb hisoblaylik. Gap yo'q. Qani? Buni narxida tortishadigan yeri bor. To'g'ri. Buni ham o'sha qo'chqor narxida ketaveradi. 32 dan. 32 dan mayli. Qo'chqorlar xafa bo'lib qolmaydimi? E? Qo'chqorlar xafa bo'lib qolmaydimi? Yo'q, xafa bo'lmaydi. Bu qo'chqorlardan baland, eti baland, ancha baland, eti. Eti balandligi ko'rinib turibdi. Etini ko'rsating. Lekin sovliq degan nomi bor. Sovliq degan nomi bor xolos bo'ladi, lekin qo'chqorlardan ancha eti Keling, baland aka, bor. bitta kamini qilib bering. So'ramaydigan qilib, chiroyli qilib kamini qilib bering, aka. Bo'lsa obunachilarimizga bo'lsa. Obunachilarga, mayli, Ozodbek uzdaman desin, 31 dan Samarqandgacha yetkazib borib Joningiz omon. 3 million 100 ming. 3 million 100 mingdan Samarqandgacha borib beramiz. Akalar, mana arzon joydamiz. Ey, oling, boqing, akalar, tashlab qo'ying. Mana sizga foyda, mana sizga arzon darim joydan chiqarishda davom etaveramiz. Xotirjam, akalar, bozorga solishtiring. Qayerga solishtirsangiz solishtiring. Narx navosini, akalar, mana real sizlarga chiqazyapmiz. Bu video съёмка miz, akalar, fake xabar yoki fake video съёмка lar emas. Реальный telefon qilgan odam birinchi telefon qilgan olib qo'yadigan narxlarda bo'lyapti. Ha, o'zi 10 dona birinchi telefonda shuni bitadi asli. Ana shunda. Akalar, keyingi partiyamizga biz navbatni beramiz. Maksimal yaqinlarga tarqatib turing. Mana shunaqa ishqibozlariga sekin biz namoyish qilishda davom etaveramiz. Birodarlar, bunisi so'nggi partiyamiz. So'nggi partiyamizga, xudo xohlasa, akalar, sizlarga tavsiya qilinadigan variantlarimizni sekin ma'lumotlarni olishni boshlayveramiz. Bu yerda son nechta chiqdi? 18 ta. 18 bosh. Qo'chqor sovliq, ha? Aralash, ha, qo'chqor sovliq Aralash. aralash. Nechta sovliq, nechta qo'chqor? 11 ta qo'chqor, 7 ta sovliq. 7 ta sovlig'i bor, 11 ta qo'chqori bor. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa sizlarga tavsiya qilinadigan mana qo'chqor sovliq varianti. Holati zo'r. Yemoq-ichmog'i yaxshi ekanmi, aka? Yemoqchi mana bir hafta sinab olishadi, yemoq-ichmog'i zo'r. Oxiridan gallasini ko'targisi kelmayapti bularni, mashalloh. Bularda, aka, yosh oyligi qanaqa ekan? Bular 3 oylik plyusda. 3 oylik plyusda. Hop, badani zo'r. Yeb turgan holatda, akalar, yeb turgandan olavering, baraka topaverasiz inshaalloh. Akalar, xolis niyat qilib, yaxshi niyat bilan oling. Falonmikin, pistonmikin, mikin, shikin yo'q unaqa narsa. Yaxshi niyat bilan niyat xolis qiling, xudo xohlasa chiroyli barakani olaverasiz. Mana sizga chiroyli holatda ko'rsatib namoyish qilyapmiz. Aka, bularda доставка si Samarqandgacha. Samarqandgacha. Necha puldan beramiz? 12 viloyatga qilib beramiz. Hop, Lekin Samarqanddan u yoqqa kelishilgan holatda. Necha pul qilib beramiz qo'ylarni, aka? Ko'rib oldik. Qo'ylarni Xudo mana xohlasa holati agar zo'r. aralash olishsa, Hop. qo'yasi yo'q. 29 dan pul sanashaveradi Kami Samarqand. bilan gapirib ketavering, birodar, bu so'nggi partiyamiz, aka. Bo'ldi, tortishmaymiz. Ha. 28 dan olsin bir joyga. Joningiz omon. 2 million 800 2 ming million so'mdan. 800 dan olsin bir joyga. Endi mana qo'chqorlarni o'zini olsakchi. Agar qo'chqorlarni o'zini olsa, Hop. 2 million 900 dan berishadi. 100 ming plyusi so'mdan bo'ladi-da. 100 ming plyusi bo'ladi. Ha. Endi, aka, keling. Sovlig'ini o'ziga. Sog'lig'ini o'zigami? Olsin 2 million 700 dan olsin. Joningiz 200 ming omon. minusidan. E gap yo'q. Mana, akalar, xudo xohlasa, akalar, 2 million 700 ming so'mga sovliq variantlari olaverasizlar. 2 million 900 ming so'mga qo'chqorlar. Bitta olaman degan aka ukalarimizga xudo xohlasa 2 million 800 ming so'm narx kelib chiqyapti, qadrli obunachilarimiz. Ammo bu magazin emas. Ha, yana xayrni qilib beramiz, telefon qilishsa xotirjam. Ha, xotirjam. Ha, yo'q, biz aytgan narxga hech kim olmaydi. Ye, bo'lmasa. Xotirjam telefon qilsa ishni bitiramiz. Ana shunday. Akalar, aytilgan narxga hech kim sotmagan. Aytgan hech kimni aytgani bo'lmagan, akalar. Mana shu Bemalol ikkasini telefon ko'rsatingiz, mana egizakka o'xshaydi mana bu ikkasi bor. Ha, haqiqatdan zo'ridan, aka. Qadrli obunachilarimiz, maksimal yaqinlarga tarqating, kanalga obuna bo'ling, layk bosing. Xudo xohlasa sizga yaxshilardan ishda davom etaveramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, o'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi съёмка larda ko'rishguncha yanada to'la ma'lumotlarni ekrandagi nomerlarda Eldor akamiz o'zlaridan eshitaverasizlar, akalar, aloqaga chiqaverasiz.